Osiyo serialini hammadan oldin biz TV mobil ilovasida ko'ring. Talabdan xursandsiz? Xuddi Amir Olmxonning xazinasini topib qolgandek. Qarang dadasi, 1 soatda 100 ta like. O'zingiz bosing onasi. Bu like'laringizni endi nima qilamiz? Hozir ko'rib chiqing. Keyin men ham like bosganlarni postiga like bosib chiqaman. Like it be. Kulmaslik kerak edi. Hazillashdim onasi. Xafa bo'lma. Aytgancha, kecha menga qanaqadir gapim bor degan eding. Ha, esimdan chiqay debdi. Xullas, nima desam ekan? Haligi qamalgan tangi o'rtog'im bor-ku? Xo'sh. O'sha qanaqadir xat haqida gapirgandi. O'zi qanaqa xat haqidaligini bilmayman. Lekin sudda nima desam ekan? Oyimni, oilamiz ishoniga to'g'ri kelmaydigan gaplar bo'lishi mumkin. Qanaqa do'zu? O'zi bu xat haqida sizga oldinroq gapirishim kerak edi. Tashvishlar bilan bo'lib esimdan chiqibdi. Bu xatni nima qilmoqchisan? O'zi u xat yo'qolganmish. Faqat uni borligi haqida sudda og'iz ochmaslik kerak ekan. Og'iz ochmasligi kerak? Uf. Nega? Aytyapman u, oilamiz nishoniga to'g'ri kelmaydi. Ha, tushunarli. Eh, agar akam bo'lganlarida o'zlari bosti-bosti qilardilar. Lekin endi sizdan boshqa yordam beradigan hech kimimiz yo'q. Yordam berasiz, Muzaffar aka. Iltimos.
Her kuni hammang simyog'ochga o'xshab qaqqayib turaverasizlar menda. Bor, joyingga o'tir. Sen sudda oqlanib ketsang kerak. Kim aytdi senga bu gapni? Meni kallam ishlamasa ham, lekin ahmoq emasman. Tumbuchkangda paydo bo'lib qolgan narsalarni ko'rdim. Demak, odaming bor. Hoy, sen hali tumbuchkamni kavladingmi? Menga qara. Senga bir taklifim bor. Bu sirni faqat hech kimga aytmaysan. Men esa sen istagan narsang bilan ta'minlashlariga harakat qilaman. Kelishdikmi? Menga kamida 10 yil berishsa kerak. Yordam bera olmayman, hech kimim yo'q. Hey. Tinchlikmi? Menga nima bo'ldi? O'zingga keldingmi? Yuragim yoray deding-ku. Menga qara. Nima qilgansan o'zi? Odam o'ldirdim deganing rostmi? Yoki shunchaki meni qo'rqitish uchun aytdingmi? Opamni suvga itarib yuborgan pastkashni ko'zini uyib oldim. Qanaqasiga? Shunda uxlab yotgan paytida bordim-da, ikkita atverkani ikki ko'ziga tiqib oldim. Bu vahshiy bilan nega meni bitta xonaga qo'yishdi? Bugunoq boshqa joyga ko'chirishlarini talab qilaman. Biror kun meni ham ko'zimni uyib olishdan qaytmaydi bu. Uy iflos. Maktab o'quvchilarini soyni bo'yiga aldab borib, tegajolik qilarkan. Qizlar, bechoralar, akalaridan, otalaridan qo'rqib, hech kimga aytmas ekan. Bir marta opamni ham aldab, soyni bo'yiga olib borgan. Opam har tunda yig'lab chiqardi. Meni uyqum qochib, boshida o'tirardim. O'shanda men 5 yoshda edim. Hech narsani tushunmaydi deb bechora opam o'z dardini menga aytardi. Bir kuni qarasam, o'sha iflos yana opamni yo'lini to'sdi. Opam itarib yuborib ketayotganda nimadir dedi shekilli, qo'rqqanidan yig'lab unga ergashdi. Men ko'chada o'ynab o'tirgandim. Sezdirmay ortidan bordim. Soy bo'yiga yetganda opamni quchoqlamoqchi bo'ldi. Opam sumkasi bilan boshiga urdi. Opam qirg'oqqa yiqilib tushganda esa yana tepib uni suvga uloqtirib tashladi. Orqasidan sumkasini otdi. Men qo'rqqanimdan daraxt panasiga yashirinib qo'rqib o'tiraverdim. Ovoz ham chiqara olmadim. Opamga yordam ham bera olmadim. Opam yordam deb chaqirsa ham, orqasiga qaramasdan ketib qoldi u yaramas. Shunda opam endi 15 yoshga kirgandi. Shundan keyin anchagacha duduqlanib yurdim. O'sha qo'shnimni ko'rsam, qo'rqqanimdan duduqlanib hushimdan ketib qolardim. U iflos bo'lsa, bola chaqali bo'lib, uylanib yashab yuraverdi. Har ko'rganimda bo'g'zimda alam tiqilardi. Bo'ldi, bo'ldi. Bas qil.
Kim bilarkan? Hanifacha. Alo. Topdingiz mi? Boshqa shaharga ish bilan ketgan ekan. Qachon kelar ekan? Menga aynan shu advokat kerak. Qimmatligini bilaman. Pul muammo emas. Nima qilib bo'lsa ham, yo'lini qilib shu advokatni menga gaplashib berasiz. Xo'p, kutaman. Ha? Nima bo'ldi? Kayfiyating yo'q? Konfet beraymi? Konfet. Qanaqa konfet? Bunaqa zulmatda odamni shirinlik yegisi kelarmidi? Gapingni qara. Bunchalik qiyin bo'lishini o'ylab ko'rmagan ekanman. Qazosining ham to'lovi og'ir bo'lar ekan. Hey, nimalar deb ming'illayapsan? Hech narsa, o'zim shunday. Choy ichkim kelyapti. Qanday qilib bunaqa bemalol bo'la olasan? Odamchi o'rganib qolarkan. Qo'rqma, birinchi safar shunaqa bo'ladi. Keyin o'rganib ketasan. Xudo asrasin. Men ham birinchi marta shunaqa degandim. Komandir, hoy komandir. Nima deysan? Bitta choy tashkillashtirib yuboring. Ruxsat yo'q, bilasan-ku. Komandir, iltimos. Bir iltimos qilsa yaqinmizda. Mayli. Hozir qaynagan suv olib kirib berishadi. Faqat sefir qilma. Sefirga zavarka bormidi qilsam? Ey xudoyim. Nima qilyapman bu yerda? Rasulova. Men. So'roqqa. Xo'p bo'ladi de. Hehehe
Menga qara Rasulova. Ko'zlarim sizda. Bakirova bilan urush janjal qilmaysan. Xo'sh, xo'sh. Keyin xonalaringa bugun yana bir mehmon keladi. U bilan ham urush qilmaysanlar. Aksincha u gapirgan gaplarni jon quloqing bilan eshitib, bizga aytishing kerak. Juda kirishib ketmagin tag'in. Ammo orada savol so'rab turishni ham unutma. He, komandir. Bu ishlarni qilaverib, pixini yorvorganman-ku. O'zi kim ekan u? Kelganda tanishib olasan. Xo'p, nima desiz-chi? Haligi uyimdagilar narsa olib kelmoqchi edi. Ha, olib kelishadi. Hali olib kirishadi yoningga. Bo'ldi. Bo'ldi, men unda boray. Vazifani to'g'ri tushundingmi? Ha. Ortiqov, Rasulovani kabinasiga olib boring. Eng avvalo, O'g'loypani qishlog'idan kam ta'minlangan oilalarni ro'yxatini tuzib olamiz. Ana undan keyin biron-bir kutubxonani yoki yoshlar markazidan joy so'raymiz. Ana undan keyin Facebookda sahifa ochamiz. Men ham siz ham tanishlarimizni qo'shsak, guruhlarga tarqatadi. Loyiha uchun ham yaxshi nom topish kerak. Nomi tayyor. Yo'g'i? O'ylab qo'ydingizmi? Ha. Har kuni o'ylayapman. Nima ekan o'sha nom? Anor deb nom qo'yamiz. Ma'nosi qilayotgan ishimizga ham mos. Men hazillashmayapman, Timur aka, jiddiy aytayapman. O'rtoqlarim o'zini ismini loyihaga qo'yibdi deyishadi. Bo'lmaydi. Bo'ladi. Sen yozaver. Yana variantlar bo'lsa, o'ylab ko'ramiz. Endi ishimizning mazmunini tushuntirib, qisqa va chiroyli matnni yozsak bo'ldi. Keyin uni hammaga tarqatamiz. Alo. Assalomu alaykum. Anor, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat, qalaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Men yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Nima yangiliklar? O'ylagan loyihang juda zo'r chiqibdi. Rahmat. Seni qo'llab-quvvatlaymiz, Asalim. Rahmat, kattakon. Hammamiz qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat, opajonim, rahmat. Nima yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. Bemalol aytishing mumkin. Xo'p, opajon, rahmat. Bo'pti, mayli, gaplashamiz yana. Sog' bo'ling. O'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Buncha vaqtni o'tish qiyin. Ha, bu yerda vaqt o'tish qiyin.
Bilasan mı? O'tgan gal o'tirganimda bir lo'li bilan o'tirganman. U qo'linga qarab shunaqa fol ochardi, og'zim ochilib qolardi. Yaxshi fol bilmas ekan shekilli. Nega unaqa deysan? Hamma aytgan narsasi chiqqan. Bu yerga qaytib tushishini ham aytganmi? Ammo bor-ku, bitta Fatima degani bo'lardi. Bir kun Lola Marina ertalab turib, Fatima seni yaqinda qo'yib yuborishadi dedi. Hammamiz hayron qoldik. Marina tushimga oppoq qor kirdi dedi. Fatimani qo'yib yuborishadi dedi. Haqiqatan bir necha kundan keyin Fatimani qo'yib yuborishdi. Qanday qilib ishonmaysan? Qahva ichkisi keldi odamni. Qaynoqini. Hidi ufurib turgan bir turk qahvasi bo'lsa edi. Istagan folini ochib tashlardim. Men shu yerda qolaman menda. Meni urmaysizlarmi? Urmaymiz. Birdaniga yeb oramiz. Nima qilasan bunaqa gap-gap? Qo'rqitma sen-chi. Hazillashyapti. Kiring. Yaxshimisiz? Yaxshi. Assalomu alaykum. Keling, keling. Amin. Va alaykum assalom. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Yaxshi, rahmat. O'g'lon opam bolalarga shirinlik olgani kirgandim. Ha. Rahmatli sinfdoshim ham yosh ketdi. Ha. Bolalar bilan sizga ham qiyin bo'ldi. Kiyovdan darak bormi? Nimasini aytasiz? Eri ham bir kun bosh aylanib kelib qolar. Opamni o'zini joniga qasd qilgani qoldi. O'g'loy o'zini o'ldirganmi? Nega? Buyog'i qiziq bo'ldi-ku. Bekorga o'zini o'ldirmaydi. Bu yerda bir gap bor. Tagiga yetishim kerak. Haligi siznikiga tez-tez kelib turadigan shaharlik qiz kim? Qaysi? Umi. O'g'loy opam bilan birga savdo qilgan ayolning qizi ekan. Opa singilday bo'lib qolishgan. Shunga opam bolalardan xabar olib turishibdi. Baraka topishsin. Juda yaxshi odamlar ekan. Mana. Pulini chi ertaga beraman, xo'p? Mayli, yaxshi Leyla. Bitta sigaret berib yuboring. Qanaqasidan? Parlament sigareti. Ha, xo'p. Assalomu alaykum. Qancha bo'ladi? İkitesi 20 min son. Bu kız yakında dünyadan otken oğlayını sinisi mi? Ha, o şey rahmetliğini sinisi. Cüdeçir öyle yolladı. Kışlağımızda hiç kim kime gençlerini kılıp... Hı hı.
kashtachilarni boshini birlashtirib yurardi. Yevropaga ham borib kelgan. Iye, menga o'g'iloy degan ayol qo'l mehnati bilan kashtalar sotadi deyishgandi-ku. Shuni gaplashgani kelgandim men. Kechiktingiz aka, o'g'iloy endi yo'q. Ha. Agar kashta olgani kelgani bo'lsangiz, sinisidan so'rab ko'ring. Balkim tayyor kashtlari qolgan bo'lsa sotadi. Xarni bolalar ishlatarmidi? To'g'ri aytasiz. Singlisining ismi nima edi? Yangilish. Shu ko'chaning oxiridagi hovli o'shalarniki. Ha, rahmat. Sigareta nech pul? 20 ming so'm. Aha. Hozir. Rahmat. Sağ bo'ling. Sağ bo'ling. Oting nima seni? Gulbahor. Birinchi tushishingmi? Ha. Nima qilib tushding? O'g'irlik. Korkma, nima o'g'irlading? Sef. Lekin men o'g'irlamadim. O'rtog'im o'g'irladi. Men faqat joyini ko'rsatdim. Sizchi? Nima uchun nima qilgansiz? Menmi? Men odam o'ldirganman. Meni tarixim uzunda. Bu yerda vaqt o'tish qiyin. Bemalol aytib beraver. Baribir qiladigan ishimiz yo'q. A, Taniyaxon? Suriling. Erga tekkanmisan? Ha. Bitta o'g'il, bitta qizim ham bor. Ering boqmadimi? Nima qilib o'g'rilik qilib yuribsan? Erim boqardi. Yaxshi yashardik. Shayton yo'ldan urib, bittasi bilan tanishib qoldim. Ancha yozishib, telefonda gaplashib yurdik. Keyin u meni uyiga chaqirdi. Bolalarimni qaynotamga tashlab bordim. Keyin nima bo'ldi? Bir kecha uni yonida qoldim. Voy, vo, pixini yorgan. Ering bilmadimi?
İrim optim bozorda ishlaydi. İşi kechqurun. Qaynonang-chi, bilmadimi? Qaynonalar juda zirak bo'lishadi-ku. Qaynonam yo'q, o'tib ketgan. Faqat qaynotam bor. Hey, keyinchi, keyin nima bo'ldi? Dugonam bor. Shahlo. Hmm? Hammasini unga aytib berdim. Bir kuni dugonam bilan uyda o'tirgandik. Hmm. Erim tog'asi bilan keldi. Tog'asi katta biznesmen. Sef olib kelishdi. Bizni uyda turadi. Dedi erim. Men ahmoq shaxloga uni aytib maqtanibman. Hmm, yaxshi. Hammasi shundan keyin boshlandi. To'xta, shu yerda to'xtab tur. Komandir, bitta choy qilib bering. Voqea juda qiziqarli bo'lyapti. Xo'sh, keyinchi, keyin nima bo'ldi? Gapirchi. Xullas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling mehmon. Tanim yaratdiraman sizni. Haliga meni tanimaysiz. Men o'g'loy bilan savdo sotiq qilardim. Ha, shunaqami? Sizdan ham qarzi bormidi? Nima desam ekan? Haligi uyga kira qoling, ostonada turmang. Yo'q, yo'q, mayli. Men shaharga qaytishim kerak. Ha. Endi o'zingiz bilasiz, qarzdor odam qarzdan qutulmaguncha u dunyoda tinch yotmaydi deyishadi. Şu bo'lmasa qarzlarimni so'rab kelmasdim. Ha, keyin oz bo'lsa ham mayli go'ya kech borardim. Qancha qarzi bor? 5000 dollar. Voy o'lmasam. Yana meni yolg'on gapiryapti deb o'ylamang siz. O'g'loydan har doim qo'lda tikilgan kashtalar sotib olardim. Mehmon, agar iloji bo'lsa bir haftalarda to'lab bersam bo'ladimi? Hozir shuncha ko'p pulni topib bera olmayman. Mayli kuya, lekin meni ham daromadim faqat shundan-da. Ma'rakalari o'tsin deb kelmay yurgandim. Mayli. Endi nima ham derdim? Sizga ham oson emas.
Mayli, bir haftadan keyin kelarman bo'lmasa. Rahmat. Baraka toping mehmon. Uyga kirib choy poy ichib ketsangiz bo'lardi. Yo'q, yo'q. Qaytishim kerak. Bir o'g'loyni ruhiga Fotiha o'qib ketay. Rahmat. Mayli. Xo'p, xo'p, yaxshi boring. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boring. Mayli, mayli. Mayli. Xo'p.